بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله سبحانه وتعالى دا مدد سورة بس إسلام داكي بالا تربية حق داكي درس مزد دوم الترامز biz har darsimizda buni takror va takror aytyapmizki, bola tarbiyasi nihoyatda ahamiyati katta. Bu farzand degani kelajakda bizni kelajagimiz bu. Ozroq vaqtdan keyin hozir mana shu 10 yosh bo'lgan bolalar yoki 5 yosh bo'lgan bolalar 10-15 yildan keyin jamiyatni boshqaradigan bolaga aylanadi. Ya'ni 10-15 yilda o'tishligi o'zi hech narsa emas bunday qarasangiz. Otalar uchun bu juda katta mas'uliyat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hammalaring sizlar podshohsizlar. Qaysidir ma'noda har bir odam qo'l ostida kimdir bor. Har bir odam qo'l ostidagilardan mas'ul. Shu jumladan ota qo'l ostidagi farzandlaridan mas'ul. Qiyomat kunida ular haqida so'ralinadi. Agar shularni tarbiyasini yaxshi qilsa, bu o'zi uchun juda katta ne'mat bo'ladi. Muvaffaq kishi Alloh taolo tavfiq bergan odam farzandlarini tarbiyalaydi. O'zidan keyin orqasidan duo qiladigan, Alloh subhanahu va taologa ibodat qiladigan rabboniy bir farzandlarni qoldirib ketadi. Biz mana shu narsada ko'p narsalarga e'tibor bermadik. Qancha-qancha vaqtlarimizni o'tkazib qo'ydik. Alloh taolo o'zi kechirsin hammamizni. Agarda biz tavfiqqa loyiq bo'lganimizda Alloh tavfiq berardi. Lekin bizning holatimiz mana shunga loyiq. Bundan keyin demak biz o'zimizni o'zgartirishimiz kerak. Alloh taoloning va'dasi bor. La yughayyirullohu ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Alloh taolo bir qavmdagi narsani o'zgartirmaydi, hatto ular o'zlarini o'zgartirmaguncha. Biz o'zimizdagi ma'siyatni o'zgartirmaguncha Alloh taolo bizdagi musibatni ketkizmaydi. Biz o'zimizdagi xatoliklarni ketkizmaguncha Alloh taolo bizdagi ustimizdagi mana shu kamchiliklarni ketkizmaydi. Hammasi o'zimizga bog'liq. Shuning uchun bu narsa juda jiddiy bir qarashimiz kerak. Farzand tarbiyasi juda ahamiyat katta. Yaxshilik qilsangiz, o'zingizga yaxshilik qilgan bo'lasiz. Siz uchun hayotingizda eng yaxshi insonlar sizning farzandingiz bo'ladi. Inson o'zi yemasa ham farzandini yeganiga xursand bo'ladi. O'zi kiymasa ham farzandini kiyganiga xursand bo'ladi. Biz ularni yedirib ichirishlikni faqat o'zimizning vazifamiz deb bilib, asosiy narsa tarbiyani bir tashab qo'yayotganligimizni Hozir mana voqi buni ko'rsatib turibdi. Biz o'tgan darslarimizda farzand tarbiyasida juda katta ahamiyati, farzand tarbiyasining ahamiyati katta ekanligini aytdik va uni farzandni iymoniy aqida jihatdan tarbiyalash, farzandni jismoniy tarbiyalash, farzandni xulqini tarbiyalash va uni jismoniy tarbiyalashdan keyin ta'lim berishdik, uni farzandni aqliy saviyasini ongini oshirish haqida oxirgi darsimizda shu haqda gapirgan edik. Bunda ilm o'rgatishlik bolani qaysi yoshdan boshlab ilm o'rgatishlik. Eng muhim narsa, ya'ni farzandni o'zi yediramiz, ichiramiz nima uchun? Kelajakda bir yaxshi inson bo'lsin deb. Yaxshi inson bo'lishlik uchun bu yeyish ichishlar bu vasila bo'ladi. Asosiy narsa ilm o'rgatish kerak. Yoshligidan agar Qur'on yodlatsangiz, bu bolaga qanday katta bir ne'matni unga bergan bo'lasiz. Hozir masalan 4 yoshdan boshlab agar bola Qur'on yodlasa 8 yoshgacha yaxshi qori bo'ladi. Agar Qur'onni yodlab qori bo'lsa bu umrining oxirigacha Qur'on esdan chiqmaydi. 8 yoshda yaxshilab Qur'onni pishirib olgan bolani Qur'oni umrining oxirigacha chiqmaydi esdan. Bu qanchalik katta bir ne'mat bu. Ota bolasiga juda katta bir sovg'a qilgan bo'ladi. Unga mashina olib berib tayiga masalan yoki bir chiroyli uy qo'yib berib katta bo'lgandan keyin uylantirib qo'yib yoki yaxshi-yaxshi kiyimlar olib berishligi boshqa-boshqa bu narsalar arzimagan bir narsa bo'lib qoladi. Farzandga mana shunday tomondan agar yaxshilik qilsa. Bu ilm berishlikda, farzandga tarbiya berishlikda eng katta
o'rin ayollarni o'rni ekanligini o'tgan darsimizda aytgan edik. Ayollarni holati shu bugungi kundagi bizni hozirgi jamiyatimizda buni o'xshatgan edikki, xuddi Uhud jangidagi kamonchilarning holatiga. Ular o'zlarini o'rnini tarqib ketuvdi. Keyin dushman niyatiga yetdi musulmonlardan. Hatto bunda Rasululloh ham bunda omon qolmadilar. Bunda hech xato qilmagan, kamchiligi yo'q odamlar ham o'shalarga ham musibat keldi buni. Chunki jamiyat bitta bo'lgandan keyin ba'zi bir odamlarning qilgan xatosi bu jamiyatga kelgandan keyin hammaga keladi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Alloh taolo aytadiki, sizlar fitnadan qo'rqinglar, u faqatgina zulm qilgan odamlarga kelmaydi kelsa. Jamiyatga fitna kelsa hammaga keladi. Masalan, bir ayol hijobsiz ko'chada mutabarrija bo'lib yursa, uni fasodi hammaga tegadi. O'zimiz, farzandlarimiz, butun jamiyat bundan buzilish boshlanadi. Faqat uni o'zi nima bo'lsa bo'ladi degan emas bu. Bu boshqalarga ham untasi bor. Alloh taolo tarafidan kelayotgan azob ommaviy bo'lib keladi ba'zan. Hatto mana shu Uhud jangida mana nima bo'ldi, musulmonlarga qancha musibat bo'ldi. Orqadan Xolid ibn Valid otliq askarlar bilan keldi. Kamonchilar o'sha Rasulullohni qo'ygan yerda turmaganligi uchun qancha tayyorlagandilar Rasululloh. G'olib bo'lsak-ham, mag'lub bo'lsak-ham ketmanglar shu yerdan. Agar bizni qushlar cho'qib ketayotganligini ko'rsalaring ham ketmanglar degandilar. Lekin ular ko'rdi, urush tugadi-ku deb o'ylashdi. Rasulullohni aytgan gaplarini oxirigacha ular bajarmadilar. Bajarmasligining sababi ular ta'vil qildilarki, urush tugadi-ku, bo'ldi endi g'animatlardan olib qolsak, bu yerda o'tiravergandan ko'ra shu musulmonlarga foyda bersak, o'sha yordam bersak shu yaxshiroq deb o'ylashdi. Ba'zilari qoldi, lekin kamchiligida ular. O'shalar tushgandan keyin orqadan keyin Xolid ibn Valid orqa bo'shab qolganligini ko'rib pistirmada turgan edi. U keldi, musulmonlarni orqasidan zarba berdi. Bo'lgan musibatlar bo'ldi. Hamza roziyallohu anhu shahid bo'ldi, Mus'ab shahid bo'ldi, 70 ta sahobiy shahid bo'ldi. Rasulullohning tishlari sindirilgan, yuzlari qonagan, hatto behush bo'lib yiqilish darajasigacha borgan. Nima uchun? O'sha qo'yilgan odam joyida turmaganligi uchun. Biz hozir jamiyatdagi ayollarning o'rni yo'qoldi. Ayol nima qiladi? Ayolsa ayol bekorchi deyiladi. Shu yotadi uyda, bekorchi chiqmaydi deyiladi. U ayol hozir zamonaviy ayol deganda o'qib, qayerdadir ishlash kerak, ko'chaga chiqib ishlash kerak u. Va nima maqsad nima? Ko'chaga chiqib ishlashda maqsad pul topishmi? Pul topgan nima qiladi pulini? Bu yerda farzandlarga kim qaraydi? Ayol kishi ko'chaga chiqib ketsa farzandga kim qaraydi? Kim tarbiya beradi? Farzandni bog'chaga berib qo'ysa, bog'cha bir garaj u. Obor 40 tasini bitta xonaga qamaydi. O'zi bilan o'zi yotadi alik bolalar. U yerda ham o'ziga yarasha odam tarbiya beradi. Bolaga eng yaxshi tarbiyachi ona. Shuning uchun onani biz bu darsimizda boshidan onani tanlash, xotin tanlashdan boshladik darsimizni. Farzand tarbiyasida ayolni juda ham katta o'rni bor. Ayollar hozir men ommaviy qilib aytmayman, illa man rahima robbi, hozir ham farzandini tarbiyalayotgan juda ham yaxshi bir risoladagidek xizmat ko'rsatayotgan ayollar bor, alhamdulillah. Lekin umuman ko'plik nimasida qarab aytganda ayollarning holati hozir mana shunday bo'ldiki, ko'chaga chiqib ketdi. Ya'ni niyati ko'cha yoki farzandga tarbiya berishni bilmaydi, nima qilishlikni bilmaydi. Mana shu narsada biz bir-birimizga eslatib bir ko'rsatmalar bo'lsa, inshaalloh bir foydalar kelib qolar. Bolalar hozir ham fursat mana shuncha ko'p farzandlar bor, Alloh taolo beryapti mana odamlarga. Mana shu farzandlarni bir Allohga ibodat qiladigan, kelajakda bu yer kurrasini obod qiladigan, tavhid ustida obod qiladigan bir avlodlarni yetishtirib chiqarishlik bizni vazifamiz bo'ladi. Har bir ota-onaning vazifasi. Qarang, bolalaringiz qancha tez katta bo'lib qolyapti, bilmay qolyapsiz. Bo'yingiz bilan barobar bo'lib qolyapti. Hali kechagina kichina bo'lib turgan bola bugun qarasangiz, bo'yingiz bilan barobar bo'lgan, o'zini yo'lini tanlagan, yo'q, endi men dunyoviy ish qilishlikni xohlayapman deyapti ota-onasiga. Bu o'tkazib qo'ydingiz degani, siz boy berdingiz bolani degani. Bola o'zi aslida bir qayoqqa bursangiz, o'sha yerga qishayib o'sadigan bir farzand edi. G'arbga borgan birodarlardan, tanishlarimizdan biri aytib beryaptiki, Libiyalik bir arab bilan tanishdim deydi. Libiyalik arab. Bir necha yil oldin kelgan ekan. O'sha odam aytayaptiki menga, birodar, senga meni do'stlik nasihatim shuki,
bolalaring katta bo'lmay qolib bu yerdan ket deb aytdi deydi. Men dastlab bu yerga kelgan paytimda bolalarim kichkina edi, hammasi yig'lab, dada ketamiz, yurtimizga ketaylik, bu yer bizga yoqmayapti, odamlari bir sovuq bashar ekan hammasi. Ketaylik desa, yo'q, bolalarim endi ishim yaxshi bo'lyapti, pul yaxshi topaman deydi. Tirikchilikni yaxshi qilib olaylik, keyin ketamiz deb pul kelaverganiga qiziqib deydi, shu yerda yashadik. Pul topdim, pul topdim, yillar o'tdi, men katta villa sotib oldim deydi. Eng oxirgi markada BMW sotib olib, hozir qo'yib qo'yibman villaga deydi. Endi ketaman desam, bolalarim aytayaptiki, siz o'zingiz ketavering. Biz shu yerda xohlaymiz, chunki do'stlarimiz hammasi shu yerda deb, endi ketmayapman, men ajraldim bolalarimdan deydi. Bo'ldi, bolalar o'zlariga do'st orttirgan. Ozroq vaqtdan keyin ular masihiy diniga o'tishni boshlayapti. Bir necha yil oldin Italiyaga hijrat qilib borgan arablarning nevaralari hozir ko'pchiligi masihiy diniga o'tib ketyapti ekan. Bu nima degan gap bu? Bu qanday bir farzandni yo'qotish bo'ladi? Undan ko'ra farzand o'lgani yaxshi bo'ladiki, musulmon bo'lgan bo'ladi. Lekin u yoqqa borib turib, bunday holatda bir masihiy diniga o'tib ketishligi odam juda katta bir qayg'ulik, bir fojia bu narsa. Bunga o'zimiz sababchimiz. O'zimiz noto'g'ri qadam qo'yishligimizdan bo'ladi. Shuning uchun qayerda yashaysiz siz? Nima qilasiz? Qanday tarbiya berasiz farzandga? Bu narsa juda ham ahamiyat katta. Mana shulardan kelib chiqib biz o'tgan darsimizda farzandga ilm o'rgatishlik haqida aytgan edik. Keyin farzandni ilm o'rgatishlikda nimasida bir yaxshi solih do'stlarga ularni hamroh qilib qo'yishlik, yaxshi ustozga ro'para qilib qo'yishlik buni ahamiyati katta. Ularga o'rgatadigan, bolaga ilm beradigan yaxshi ustozga olib borib berish kerak. Mana oldingi salaf solihinlarning hayotini biz o'rgansak, Avzoiyni aytgan edik. Avzoiyni onasi yetim bo'lgan Avzoiy. Onasi ko'tarib yurgan. Hatto qo'shnisi ko'rib turib, Avzoiyday imom bo'lganligini ko'rib, Subhanalloh, Alloh o'zi xohlagan narsani yaratar ekan degan. Alloh o'zi xohlagan narsani yaratar ekan, farzandlariga aytardiki, ta'lim olinglar, o'qinglar, qaranglar, mana bu odam qanday bo'ldi. Yetim bolani onasi yelkasiga ko'tarib, u shayxdan bu shayxga, u masjiddan bu masjidga ko'tarib yurardi. U Avzoiyni davridagi imom degani, imom degani bu hazilakam odam bo'lmagan u. Imom degani hazilakam odam bo'lmagan. Hozirgi kunda biz masalan bir olim kishini ko'rsak, masalan hayratga tushamiz, qanchalik darajada bir olim, masalan umrini shu ilmga sarflagan, mehnat qilgan odam. Bu odamlar u Avzoiylarni oldida hech narsa bo'lmay qoladi. Ularda agar ilmini yodlagan narsa, bir eshitgan narsasini esdan chiqarmagan. Bir eshitgan aytgan narsasini yodlab qolgan, yodlagan narsasini esdan chiqarmagan. Umri tinimsiz hadis eshitishlik bilan bo'lgan. Endi o'zingiz o'ylang qanchalik darajada ularda ilm yig'iladi. Shabiydan aytiladi, eng yomon ko'rgan narsam she'r. Agar she'r aytsam, to'xtamay bir oy aytaman degan. To'xtamay bir oy she'r aytaman degan. Chunki Alloh subhanahu va taolo bergan bir katta bir zehn bo'lgan ularda. Shuning uchun ularda holati, ularda ilmini hozirgi bizda holatimizga umuman qiyoslab taqoslab bo'lmaydigan darajada. O'shanday yetim holatdagi boladan shunday Avzoiyday imom chiqdi. Imom Shofiy ham xuddi shunday bo'lgan. Imom Buxoriy, Abdulloh ibn Muborak hammasi yetimlikdan onasi tarbiya qilib chiqargan. Mana shu ustozdan ustozga o'tkazib, ustozdan ustozga o'tkazib, Imom Shofiy rahimahullohning onasi har kuni sahar turg'izar ekanda boshiga sallasini o'rab qo'yib, kiyimini kiydirib, o'g'lim borib o'qigin deb tayinlab vasiyat qilib turib, haramga chiqarib olar ekan. Mana shundan Imom Shofiyday odam yetishib chiqdi. Kichina bola borib haramga borib dars olganda o'sha kambag'allikchiligidan yozishga narsasi ham bo'lmagan, yozaman desa bir varag'i ham bo'lmagan. Odamlarni bo'ldi yozib bo'lib ishi bitgan varaqlarni olib teskarisiga yozar ekan. Hayvonlarni nimalar suyaklarini topib, o'shalarga daraxtlarni nimalar po'stoqlariga yozib eshitgan narsasini yozib kelib uyga tiqib qo'yavergan. Toshdan bitta xonalik uy qilib olgan bo'lgan ona bola. O'zi yetim bo'lgandan keyin onasi Makkaga ko'chib ketgan o'zini yurtiga. Ana shunday holatda uyni yarimi to'lib qolgan ekan suyak bilan o'shanaqangi narsalarga. Hatto onasi aytgan ekanki, o'g'lim bitirishda bizni uydan chiqarib yuborasan-ku degan. Hozir ozroq menga muhlat bering deb shu yozgan narsalarning hammasini yodlab olib turib, keyin chiqarib tashlagan ekan. Mana shunday odamlardan Shofiyday odam yetishib chiqdi, lekin bu qayerdan chiqdi bu? O'sha onani tarbiyasi bilan. Ona o'sha narsa boshida turgan bolani boshida.
yaxshi ustozdan ustozga o'tkazib, ustozdan ustozga o'tkazib, har kuni o'sha bolani qilayotgan narsasini, vasiyatini berib, nasihatini berib, imom Shofiyiydek odam chiqdi. Bunda onani hozir yana hozir aytganimiz kabi juda ham ahamiyat katta. Keyin yaxshi do'stlar bilan yurishligi, bu ham ilmga ham, uni ongini rivojlanishlikka ham bolaga ta'sir qiladi. Bolani ongini shakllanishligi, masalan, hozirgi kunda qarasak, bolalarda juda ham saviya juda past. Saviya past, chunki shug'ullanish yo'q. Bola bilan shug'ullanish, bunday o'tirib turib, ota farzandi bilan qani o'g'lim bu yoqqa qani deb o'tirib gaplashayotgan vaqtlar o'tib ketdi. Chunki telefon chiqdi. Hammaning qo'lida telefon, dasturxon boshida o'tirsa ham telefon, boshqa paytda o'tirsa ham telefon, u gaplashmaydi ham. Undan saviya shunchalik bir pasayib ketadiki, shariatdagi oddiy-oddiy savollarni so'rasangiz, bilmaydi. Futbolchilarning ismini bilishi mumkin. Shu dunyodagi eng boy odam kim desa aytib berishi mumkin. Eng boyda qancha milliard puli bor desa uni aytib berishi mumkin. Lekin sahobalardan asara mubashsharoni bir sana beringchi o'g'lim desangiz, sana bera olmaydi. Bu afsuslanarli narsa bu. Do'st bo'lib yurgan do'stlarining kimligini bilmaydi ham. Bolay nima qilyapti desa, yuribdi deydi. Bittasi bolasi qamalib qolgan, bolasini ko'rgani borib turib, qamoqxonada bolaga qarab turib, o'g'lim, men seni tarbiyangda nima xato qildim ekan deb o'tiribdi. Rishatkan ichidagi bolaga. Bolasi bu yoqdan turib, "Ota, men bu yoqdaman" deyapti. U tanimaydi ham bolasini. Mana xato qayerda. O'g'li qamaldi deb eshitgandan keyin borgan, qamoqqa kirsibdi, bola turgan bo'lgan, shu bo'lsa kerak o'g'lim deb gapiryapti unga. Yani albatta bu narsa bir odamlarga tanbeh uchun qilingan bir hali karikaturaga o'xshagan narsa-ku. Umuman olganda voqeligimiz shu o'zi bizdi. Bizni voqeligimiz afsuslanarli darajada. Shug'ullanish yo'q. Bolani ongi bilan shug'ullanishlik degan narsa yo'q. Keyin yaxshi ustoz va yaxshi do'stlar bilan birgalikda maktaba bo'lish kerak bolada. Ya'ni maktaba kitoblari bo'lish kerak. Nima o'qiyapti? Uni qo'lida o'qiyotgan narsasi bo'lish kerak. Qo'lida telefoni bor bolalarda. Kechasi bilan telefon tutib chiqsa, uni ichida kim nima bolalarga kirib chiqadi bolalar? Qanday tarbiyani kutishingiz mumkin boladan? Ozroq vaqtdan keyin u tamoman o'zini yo'lini tanlab bo'ladi, bitadi u bola. Mana shu narsaga biz e'tibor berishligimiz kerak. Hatto shu darajagacha boryaptiki, hozir yoshlar ozroq bir kallasi ishlaydigan bo'lgandan keyin, kattarib qolgandan keyin qayoqdagi odamlarga taqlid qiladi. Musulmonlarning farzandlari qarasangiz, sochlarini xoroz tojidek qilib olgan, kiyimlari almoyi aljoyi. Qaydan olyapti bu narsani? Shu qo'lidagi telefondan olyapti. Siz pul sarflab shuni qo'liga berib qo'yibsiz. Uni ichi to'la shayton. Bu telefonlarni ichi to'la shayton desak ham bo'ladi. G'ijillagan. Bossa chiqaveradi. A bitta shayton eshikdan kelsak, men bolay bilan bir gaplashay desa sizga qo'ymaysiz-ku. Lekin o'zimiz pul sarflab, pul to'lab o'shani qo'liga berib qo'yibmiz buni. Mana shuni oqibatida qancha-qancha savodsizlik, ilmsizlik, farzandlarimiz holati qanday holatda? Imkoniyati bor bo'lib turib Qur'on yodlatolmayapmiz bolalarimizga. Hozirgacha farzandlar yaxshi qori bo'lib, ancha ilmli egal, dunyoviy fanlarda ham qancha narsalarni o'qitishligimiz imkoniyati bor edi. Lekin bunga biz muvaffaq bo'lmadik. Bo'lmayapmiz va davom etyapmiz bu narsada. Sababi biz bu narsaga loyiqmizmi shunday holatga? Albatta loyiqmizda. Chunki Alloh hakim bo'lgan zot. Alloh subhanahu va taolo odamlarga zulm qilmaydi. Shuning uchun biz uyg'onishimiz kerak. Ko'zimizni ochishligimiz kerak. Yurishimizda qanoat hosil qilib qolmasligimiz kerak. Ha, bo'lyapti-ku deb. Yidirayapman, ichirayapman bilan kifoyalanib qolmaslik kerak bolani. Faqatgina bola tug'dirish va uni semirtirish emas. U bolani tarbiyalash kerak. Tarbiyalaganda hozir aytganimizdek, iymoniy tarbiya, aqida tarbiyasi, jismoniy tarbiyasi uni ana shu aqliy tarbiyasiga qattiq e'tibor berishlik kerak bo'ladi. Keyingisi aqliy sog'lomlik. Bolani aqliy sog'lomligi. Bu aqliy sog'lomlikda eng katta buzadigan narsa mana shu hozirgi kunda juda ham rivojlanib ketdi, mana narkotik moddalarni iste'mol qilishlik. Qancha-qancha mana nimalar chiqdi, ichadigan tabletkalari. Uni qancha solihman degan namoz o'qiyotgan odamlar o'sha narsalar pul topish uchun olib borib qancha O'rta Osiyoga, O'zbekistonga, boshqa yerga jo'natadi.
uni orqasidan tirikchilik qilyapti, pul topyapti. Musulmonlarni farzandlari zaharlanyapti buni orqasidan. O'sha narsani orqasidan aql zaharlanadi. Uni ichgandan keyin bo'ldi inson, insoniylik holatidan chiqadi, hayvonga aylanadi. U odamni boridan yo'q yaxshi bo'lib qoladi endi. Bunga jamiyat o'shanga tomosha qilib o'tiribdi hamma. Birinchilardan bo'lib ota-ona. Qizlar o'sha narsaga o'rganib qolgan juda achinarli holatki, qizlar kollejda o'qiydigan, maktabda o'qiydigan qizlar yoppasiga o'sha narsaga bukkasidan ketib qolgan deb eshityapmiz. Bu musibatni qanday ko'tarish mumkin? Bu nima bo'ladi bu ahvolda bizning holatimiz? Kim mas'ul shu narsaga? Ota-ona mas'ul va bu narsaga ota mahalla mas'ul. Hamma mas'ul bunga. Kim shu narsadan xabari bo'lsa, o'sha odam shunga mas'ul bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo qiyomat kuni so'raydi, nima qilding deb. Va yana yoshlarga eng aqlini buzayotgan narsalardan biri jinsiy qiziqishlik odamda. Masalan, yoshlarda shunaqangi o'zini o'zi shahvatini qo'zitadigan ishlarni qilishligi. Buni hozirgi kundagi ko'chaga chiqsa, ko'cha to'la yalang'och ayollar qo'lidagi telefonidan qancha bo'mag'ur narsalarni ko'rishligi. Mana bu ham uni ongini zaharlashlik, miyasini zaharlanishlikka olib keladi. Imom Shofiy rahimahullohni she'rini ko'p aytamiz biz. Bir marta ko'chada bir ayolni shamol oyog'ini ko'tarib olganda, ko'zi bir oyog'iga tushib ketganda darsini yaxshi topshira olmay qolgan o'sha kuni. Bir marta shunday ko'zi tushib ketganligi uchun. Shunda Vaqiya aka shikoyat qilgan. Oldin bunday emas edim, zehnim oldingidek bo'lmay qoldi deganda ustozi shunchalik farosat bilan aytayaptiki, sen ma'siyat ishni qilgan bo'lsang kerak, ma'siyatni tashlagin. Bu ilm Allohning nuri, Allohning nuri osiyga berilmaydi degan. O'shandan keyin biz nima uchun mahrum bo'ldik bu ilmdan? Buni sababi o'sha ma'siyatlar bo'ladi. Ahmad ibn Hanbalni biz gapini aytdik-ku. Saodatga to'atlar bilan erishdim demang, balki to'atga saodat bilan erishasiz. Mana shu ma'siyatlar sababi biz sababidan biz baxtsizlikka duchor bo'lamiz. Allohning nuridan mahrum bo'lib qolamiz. Shakautu ila waqi'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi fa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullohi la yu'ta li'asi. Shu she'rni ke Imom Shofiy aytgan ekanlar. Men vakiyaga hifzim yomon bo'lib qolganligini shikoyat qiluvdim. Menga vasiyat qildilarki, sen osil bo'lgan bo'lsang kerak. Ma'siyatni tashlagin dedi. Va ma'siyatlar bu qalbni qoraytiradi. Allohning nuri osiy kishiga berilmaydi. Mana bu narsa o'sha fahsh kinolarda ko'rishlik, telefonda hozir hamma narsa bor. Bitta bo'lsangiz chiqadi. Kim uni kuzatadi u bolani kechasi bilan qo'lida telefon bo'lib uxlasa? O'zingiz pulingizga sotib bergansiz o'sha narsani. Bermasangiz uydan qochib ketadi bolangiz. Hozir shu darajagacha bo'lib qoldiki, men o'zim guvoh bo'lgan holatlardan er xotin janjal qilgan. Eri bitta shart qo'yamanki, xotinim mana shu telefonni ishlatmasa xotin qilaman. Boshqa muammo yo'q. Shu telefon. Hali Instagramda, hali unda, hali bunda men jonimga tegdi. Desa xotin telefonni tanladi. Mana shunday holatda o'rtada farzand bor, yaxshi oila, yashab turgan joyida telefon tanlayapti. Bu qanday holat bu? Bu holatga bir kunda yetib kelmaydi odam. Bu xuddiki xuddi nashavand bo'lgan odamdek telefonga mana shunday mukkasdan ketadi. Bunga o'zimiz sababchi yoshligidan qo'liga telefon berib qo'yapmiz. 1.5 yosh, 1 yosh bolaning qo'liga va deb yig'laganda qo'liga telefon tutiladi. Bitta narsa ochib berasiz, o'sha bilan ondormon bo'lib tursin. Onalar mana shu narsa bilan o'zini o'zi aldab yuribdi, bola tarbiyalayapman deyapti. Bu tarbiya emas, bu buzish bu bolani. Ozroq vaqtdan keyin bu o'zini samarasini ko'rsatyapti. Mana shu shahvoniy narsalarga berilishlik, bu ham aqlni buzadi. Keyin sigaret chekish. Bolalar agar shu narsaga o'rgansa, aqli zaharlandi degani. Bir marta Shofiy rahimahulloh ko'zlari shu nomahramga tushib ketganligi uchun darsni topshirmay qolgan bo'lsalar, topshira olmay qolgan bo'lsalar oldingidek endi bu sigaret chekib yursa ko'chada, ba'zan yoshlar bu narsalarni qo'shilib ichadi ham tenglariga qo'shilib turib. Uni ota-ona bilmaydi ham. Bilib qolgan paytda ba'zan qo'zib bir ikki tarsaki urib qoladi otasi, o'shani tarbiya deb o'ylaydi.
u bilan bir tarbiya bo'lmaydi, u urgan bilan qo'rqitib bugun kuchsiz yetishi mumkin bolaga, lekin ozroqdan keyin u sizdan kuchli paytda keladi, u aniq. Demak, siz uni qo'ldan boy berdingiz degani bolani. Mana shu narsaga o'zimiz sababchi bo'lib qolyapmiz e'tiborsizligimiz uchun. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ibn Hibbon rivoyat qilgan hadisda aytadilarki, inna alloha sa'ilun kulla ra'in amma star'ahu hafiza am dayya'a. Alloh taolo har bir odamni qo'l ostidagi odamlar haqida so'raydi, uni qani rioya qildimi yoki zoya qildimi. Demak, bizning farzandlarimizga biz mas'ulmiz. Ertaga so'ralinasiz, siz nima qilding shu narsada deb. Ba'zan odamlardan eshitib qolasiz, hech narsa qilmayapman, qilishga ish yo'q. Qarasangiz, bir etak bolasi bor. Mana shu sizga mana ish. Shuni tarbiyalashlikni o'zi bir katta bir ish. Sizga ham, sizning oilangizga ham mana shu narsa katta bir ish bu. Vallohu alam. Mana bu bilan hozir farzand tarbiyasidagi farzandni aqliy tomondan tarbiyalash haqidagi mavzuimiz yakunlandi. Ya'ni qisqacha qilib aytib o'tyapmiz bu narsalar. O'zi aslida har bitta mavzuga ko'proq to'xtalsa ham bo'ladi. Lekin mana shu aytganligimizda bir kifoya qiladigan narsa bor deb o'ylaymiz. Allohu alam. Demak, farzandni aqliy tarbiyasini birinchi o'rindagi narsasi uni e'tiqodiy tarbiyadan keyin ta'lim berishlik va uni ongini, saqofasini, dunyo qarashligini ochirishlik. Bu uchun ko'proq farzand bilan shug'ullanish, u bilan gaplashishlik, kimlar bilan do'st bo'lyapti, kimlar qanday davralarda o'tiribdi, mana bu narsalar farzandni ongini ochishlikka olib keladi. Hozirgi kunda bolalarning saviyasi pastligini sababi e'tiborsiz tashab qo'yilganligi uchun. Shunday katta bo'lyapti bolalar o'zlari. Qanday bo'lsa shunday katta, agar o'shanday bo'lsa ham yaxshi edi. Bu internetdan olgan narsasi bilan katta bo'lyapti. Bu narsa ozroq vaqtdan keyin o'zini samarasini ko'rsatyapti. Nima uchun yoshlar er-xotinlar ajralib ketyapti? Hozir juda ham ajralib ketishlikda nisbati katta. Bu holat yana o'sib boraveradi, kattar boraveradi. Chunki buzuq tarbiya bilan bo'lyapti. O'g'il bola ham o'zi oilaga tayyor emas, qiz bola ham oilaga tayyor emas. Bitta do'q popsa bilan ketdi, yuk taqini yig'ishtiradi, ketadi. Oldinlari ajralish degan narsa biz eshitmaganmiz. Qishloqlarda umuman ajralish degan narsa bo'lmasdi. Ko'zi ko'karsa ham, kaltaydi yesa ham ayollar yo'q, uyat bo'ladi ajralishdik, o'sha eri ham bir-birini kechirib ketaverardi. Yaxshi yashab qancha farzandli bo'lib bo'lmasa din yo'q edi o'sha paytlar bizda. Odamlarda din yo'q edi. Lekin axloq hozirgidan ko'ra yaxshiroq edi. Hozir nima bo'ldi endi bizda? Holatimiz nimaga qarab ketyapti? Shuncha imkoniyat kattargan sari, din o'rganishlikka imkoniyat bo'lgan sari biz dinsizlik holatiga kirib ketib qolyapmiz. Chunki buzishlik vositalari juda ham kuchayib ketib qoldi. Oldin buzish vositalari Allohning fazli bilan uncha kam edi. Masalan, kinolarda ham bir buzuq joylari, boshqa joylari qo'yilmagan, mumkin bo'lmagan. Bir axloqiy tarbiya tomonlari bo'lgan o'ziga yarasha. Lekin hozir nima bo'ldi? Mana internet ochilgandan keyin butun hamma narsa bachchavozlik masalan avjob ketyapti. Juda ham urchib ketgan bu narsa. Bu o'lim degani bu. Bu narsadan agar bugun biz uyg'onmasak, farzandlarni shu narsada tarbiyada ushlamasak, ertaga juda katta bir mas'uliyatni bo'ynimizdan soqit qilmagan bo'lamiz. Keyingi mavzumiz farzandni nafsiy tarbiyasi, ya'ni o'rischa aytganda psixologik dedi-ku, o'sha nafsoniy tarbiyasi. Mana bu ham uni tarbiya berishlik juda katta ahamiyati bor bolaga. Uni o'sha nafsoniy tarbiyasini kuchayishligi, uni e'tibor berish, masalan, ba'zi holatlarda g'azab paytida bola o'zini qanday tutadi, jur'atlik bo'lishligi, uni sahiy bo'lishligi bolani. Buni ba'zi bir holatlarini biz axloqiy tarbiyalar haqida aytgan edik. Lekin bu yerda buni nafsoniy tomoniga e'tibor berishlik va uni nima uchun buzilishligi va qanday qilib turib uni isloq qilish yo'llarini qisqacha aytamiz. Asosan bu narsada boladagi nafsoniy tarbiyani kamchiliklarini biz ko'ramiz. Birinchidan, xijolatda. Bolada xijolat bo'ladi. Ya'ni xijolat bo'lishligi ham uni ko'proq tarbiyadan mahrum bo'lib qolishligi yoki tarbiyasizligi, tarbiya qilinmaganligidan shu narsa bo'ladi. Xijolat bo'lishligi, keyin ikkinchidan xavf, qo'rqish. Qo'rqishlik holati, qo'rqoq bo'ladi bola.
mana bu ham o'sha bolani nafsoniy zaif bo'lishligiga olib kelayotgan bir sabablardan. Uchinchisi, o'zida bir kamchilikni sezishlik. Men hech narsa bo'lmayman, men bir yaramas odamman degan e'tiqod u bolada o'rnashib qoladi. Keyin hasad ko'rinishi va beshinchisi g'azab ko'rinishi. G'azab ko'rinishi. Mana bularni hammasini bitta-bitta inshaalloh nima qilib ochib aytamiz. Birinchidan xijolat ko'rinishini aytayotgan bo'lsak, bu xijolat bilan hayoning farqi bor. Hayo bu uyalish, bu hayo iymon. Uyalishlik bu iymon. Lekin hayo deganda bu inson haqda turishligi, haqni gapirishlik bu hayosizlik deyilmaydi. Xijolat degani masalan haq kelib qolganda gapirmasligi yoki to'g'ri gapni bir so'rasangiz javob bera olmasligi. Bu narsani xossatan biz o'zbek farzandlarida ko'p ko'ramiz xijolatni. Mana arablarda, turklarda xijolat yo'q. Qaysin qo'liga mikrofon tutib qo'ysangiz, kelgan joydan davom ettirib ketaveradi. Bemalol. Bizlarda duppa-durus gapirib turgan katta odamga ham qo'liga mikrofon bersangiz, shunday to'xtab qoladi birdan. Xijolatchilik keladi birdan. Ya'ni xalqimiz shunaqa xijolatda katta bo'lganmiz. Nima uchun? Yoshlikdan shu gapirma, o'chir ovozingni deydi, gapirmoqchi bo'lsa. Kattani oldida jim o'tir deyiladi. U to'g'ri gapni gapiryapti u bola. Yo, bolani gapirtirishga qo'ymaydi. Mana bu narsa o'sha xijolatchilik bu insonda bolada o'sha nafsoniy bir buzilishni olib keladi. Xijolatchilik o'zi o'shani ko'rinishi, ya'ni o'sha nafsiy buzilishlikni bolani ichidagi o'sha psixologik buzilishlikni bir ko'rinishi xijolatda ko'rinadi. Buni yo'qotish kerak, o'sha narsa. Buni yo'qotishlikni yo'li, xijolatni yo'qotishlikni yo'li ko'proq suhbatlashishlik bilan, o'zini tengdoshlariga qo'shishlik bilan. Savolingizga javob oling, bola bilan gaplashish kerak. Mana bu o'rislarda ko'rasiz bunaqa narsani. Xuddi bolasi bilan katta odam bilan gaplashganda gaplashadi. O'ris bo'lsa ham. Bizlardikilar yo'q, unaqa gaplashish mumkin emas. Bola otani oldida gapirish mumkin emas. Mana shu narsani to'g'ri tarbiya deb o'ylaydi odamlar. Bu to'g'ri tarbiya emas, bu bolani ertaga yetuk bir komil bir inson bo'lib chiqishligiga xalal bo'ladi, bu kamchilik bo'ladi bu. Haq kelganda gapira olmasa, o'zini haqqini talab qila olmaydigan, indamay ketaveradigan bir holat bo'ladi. Bu narsa bu insonni aqliy, nafsoniy buzilishligiga olib kelayotgan narsalardan. Buning uchun ko'proq o'zini tengdoshlariga qo'shdi. O'zi bolada aslida o'zi xijolat kichik paytida mana 4 oyligidan boshlanadi. Aqlini tanib boshlagandan o'zi 1 yosh bo'lgandan keyin begona odamdan begona qilishni boshlaydi. 3 yosh bo'lgandan keyin u o'ziga yarasha masalan o'zini qarindoshlari bilan nima qilgan bilan begona odam kelib qolsa oldiga u bola indamay qoladi, gapirmay qoladi. Bir xil bolalarni ko'rsangiz bemalol so'rasangiz tank ketib javob beradi. Bir xil bolalarda o'sha narsa yo'q. Nima uchun? O'sha bilan shug'ullanmaganligi uchun. Yoki tarbiya beryapman deb o'ylab ota-ona u bolani jim o'tirishlikka majbur qilib qo'ygan. Gapirsa jim o'tir deydi. Indamay o'tirsa o'sha yaxshilik degan. Ovqat yeyishda ham boshqada ham ba'zi bir ayollar juda shaddod bo'ladi-da bolasini ezitishadi. Haligi gapirtirgani ham qo'ymaydi. U bola keyin bir qiz bolaga o'xshab juda tortinchoq bo'lib nima bo'lib qoladi. Onani qattiq qo'lligidan bola o'shanday holatga kelib qoladi. Bunday qilmaslik kerak. Bolani o'zini erkiga qo'yish kerak. Ikkiga qo'yish degani tarbiyasiz tashab qo'yishlik degani emas bu. U ichiga kelgan fikrni gapirsin. Savol bering, u javob bersin. U savol bersin, siz savol bergan savoliga to'liq javob bering. Masalan, hozir u narsa yo'qolib ketdi. Chunki telefon bor yana, aytamiz. Farzand savol bersa, ota-ona javob bermaydi. Bor anaqa ishingni qil deydi. Yo bo'lmasa bitta qo'liga unga ham bitta telefon berib qo'yasiz, bo'ldi, tinchiydi. Mana shuna orqasida mana shu ketyapti. Uni ichida har xil narsa shakllanib boraveradi. O'shalardan biri xijolat. Demak, xijolat bilan hayoni farqini bildik. U hayo degani boshqa narsa. Hayo bo'lish kerak. Hayo bu ma'siyatdan hayo qilishlik, Alloh subhanahu va taolaga to'at qilishlik, mana bu hayo bo'ladi. Avratini yopishni o'rgatish kerak bolaga. Yolg'on gapirmaslik, yolg'on gapirishdan hayo qilsin. Birovni haqqini yeyishdan hayo qilsin. Birovga sotqinlik qilishlikdan, nomardlik qilishlikdan hayo qilsin. Mana bu tarbiyalarni o'rgatish kerak bolaga.
ammo bu xijolat bo'lish degan narsa boshqa narsa. U rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlarida bunda juda ko'p bizga tarbiyalar bor. Mana shu xijolatlikni, masalan, sahobalarni tarbiyasiga qarasak, rasulullohning davridagi tarbiyaga qarasak, jur'at bo'lgan yoshlarda, jur'at bo'lgan gapirishlikka. Ibn Umar roziyallohu anhu aytadilar, buni Buxoriy rahimahulloh Abdulloh ibn Umardan rivoyat qiladilar, aytadilarki, bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, shunday daraxtlarni ichida bir daraxt borki, u bargini tushirmaydi, hech qachon uni bargi tushmaydi, ya'ni qishin yozin bargi tushmaydi, doim yashil holatda turadi. Bu mu'min kishining misoli xuddi shu daraxtdek bo'ladi. Qaysi daraxt topinglar qani, dedilar. Shunda o'tirgan odamlar hammasi sahrodagi daraxtlarga aytishni boshladi. Unisi u daraxt aytdi, bunisi bu daraxt aytdi. Abdulloh ibn Umar aytadilarki, meni xayolimga xurmo keldi degan. Xurmo daraxti keldi. Xurmo bo'lsa kerak deb aytmoqchi edim, xijolat bo'ldim degan. Qarasam Abu Bakr, Umar turibdi, ular ham jim o'tirgan. Shunda indamadim, hech kim topilmadi. Keyin Rasulullohning o'zlari bu xurmo dedilar. Keyin chiqqandan keyin otamga aytdim, meni xayolimga keluvdi shu narsa, lekin xijolat bo'lganligimdan aytmadim deganda, Umar roziyallohu anhu aytgan ekanlarki, agar shuni aytganingda menga butun dunyodagi hamma ne'matdan ko'ra shu yaxshi bo'lardi degan. Ya'ni farzandga mana bunday tarbiya berganligi. Ya'ni kichinaqa bidir-bidir bidir-bidir qilasan deyiladi bizda gapirsa. To'g'ri gapirsa ham. Jim o'tir, kattani oldida jim o'tir, gapirmay o'tir. Bu tarbiya emas, tarbiyani teskarisi bu, buzish degani bu. Yana bir misol, Imom Muslim Sahl ibn Sa'd ibn Sa'idi radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga bir ichimlik olib kelindi. Shunda Rasululloh ichdilarda o'ng tarafida bir yosh yigit turuvdi, chap tarafida yosh katta kishilar turuvdi. Ba'zi rivoyatlarda Abu Bakr, Umarlar turgan bo'lgan. Keyin haligi ichgandan o'zi ichish odobi, ichi bo'lgan kishi o'ng tarafdagiga berish kerak. Keyin haligi bolaga qarab turib, "Ey bola, ruxsat berasanmi mana shayxlarga bersam shuni?" deganda, "Yo'q, men sizdan qolgan narsaga birovga ruxsat bermayman, bering o'zimga" degan. Rasululloh qo'liga shunday tutqizib qo'yganlar. Mana jur'at. Xijolat bo'lmasdan Rasulullohning muhabbati, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qolgan sarqitni ichishlikka shunchalik muhabbat bilan u bola o'zi kutib turgan bo'lgan. Endi Rasululloh ruxsat so'radilar, agar mayli deganda shu yosh katta kishilarga berardilar. Lekin bular ham xafa bo'lmaydi, chunki u bola ham xuddi namozni birinchi safiga o'tishga talashganday narsa bu. Balki undan ham ko'ra Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qolgan, Rasulullohning og'izlari tekkan joydan og'zini qo'yib suv ichishlik, bu juda katta narsa bu. Sahobalar buni qadriga yetishardi. Mana bu narsa ham bir misolki, o'shanda xijolat bo'lib indamay o'tirmadi haligi bola. Yana bir misol, mana Buxoriy rivoyat qiladi Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan. Ibn Abbosni ilmi, u kishini Rasulullohning duolari bilan juda ham u kishidagi Qur'onga bo'lgan tushunchasi, fahmi bor edi. Buni bilgan Umar roziyallohu anhu katta majlislarda, muhim majlislarga u kishini kirgizardi. Shunda majlisdagi katta odamlar o'zlarida bir xijolatchilik, noqulaychilik sezganki, bu qatori bizni bolalarimiz bor, yosh bolani bizni ichimizga kirgizasiz deganda, bir kuni Umar roziyallohu anhu majlis qildilarda, Atay ibn Abbosni chaqirib, hammasiga bitta savol tashadilar. Ida ja'a nasrullohi val fath va ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Surani oxirigacha o'qib, shunda nimani tushunasizlar, dedi. Shunda hamma odam buni tafsirini aytishdilar. Alloh taoloni nusrati kelgan paytda Alloh taolo tasbih aytishlikka buyuryapti. Surani ma'nosini, shunday zohiriy ma'nosini aytib berishdi. Shunda Umar roziyallohu anhu aytdilarki, "Yo'q, men bundan boshqa narsani kutyapman." Kim biladi deganda, hamma jim bo'ldi. Ibn Abbos turib aytdilarki, "Bu sura Rasulullohning ajalidan ishora bo'ldi" degan. Allohning nusrati kelsa, bu din komil bo'lgandan keyin bu sizni vafot etishingiz vaqti keldi degani. Shuning uchun ham fasabbih bihamdi robbika vastagfirhu, Allohga tasbih ayting, istig'for so'rang, ketish vaqtingiz keldi degani bu. Deganda, aynan shuni xohlovdim men deganlar. Bu suradagi olingan fahmni ko'ryapsizmi? Ibn Abbos yosh bola bo'lgan. Balog'atga yetmagan, rivoyatlarda keladi, o'sha paytda balog'atga yetmagan bola bo'lgan. Lekin o'shanday holatda o'spirin bola shuncha katta shayxlarni oldida shu gapni gapirib bemalol o'sha ilmdan javob berganligi, hatto hech kim javob berolmagan narsaga javob berganligi.
mana bunda xijolat bo'lib indamay o'tiradigan holat emas edi. Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu bir marta yo'lda Madina yo'llarida kelishligida bolalar hammasi o'ynab turgan ekan. Umarni kelishligini ko'rib hamma bola qochib ketgan. Umar roziyallohu anhuda haybat bo'lgan bilasizlar. Bolalar hammasi qochib ketganda o'shanda Abdulloh ibn Zubayr yosh bola bo'lgan Abdulloh ibn Zubayr, Zubayr ibn Avvomning o'g'illari. Bemalol o'tirgan ekan. Keyin kelib, bola sen hamma bola qochib ketdi-dek qochmading. Deganda bemalol aytgan ekanki, men gunohim bo'lsa qochaman, gunohim yo'q bo'lsa degan. Yo'l tor bo'lsa ekan sizga bo'shatib bersam degan. Yo'l keng bo'lsa o'turing degan, gunohim yo'q degan. Mana bu o'sha xijolatning yo'qligi. Bolada haqiqatda ham o'sha tarbiyani kuchliligidan bu narsa. Tarbiyani kuchli. Mana shunday bir jur'atlik, ya'ni ochiq bo'ladigan tarbiyani berish kerak bolalarga. Bu degani surbetlik degani emas bu. Bu degani hayosizlik degani emas bu, buni tushunish kerak. Surbetlik, hayosizlik bu boshqa narsa. Ammo xijolatni yo'qotishlik bu boshqa narsa. Bu narsa albatta tarbiya bilan bo'ladi. Umar ibn Abdulaziz rahimahulloh hayit kunida o'zini o'g'lini ustida eski kiyimni ko'rib ko'zlariga yosh kelgan ekan. Xalifa bo'lmasa o'g'lini ustidagi kiyimni juda ham juldur kiyimni kiyib o'tirgan, chunki bo'lmagan boshqa narsasi. U kishi Umar ibn Abdulaziz haqiqiy zohid odam bo'lgan. Shuncha baytul moldagi narsaga tegmagan. Hatto farzandini mana shu holatda ko'rib o'zlarini ko'ziga yosh kelgan. O'g'li ko'rib turib, "Ey ota, nima bo'ldi?" deganda, "O'g'lim, seni holatingga yig'ladim men" degan. Hozir hayitda chiqsang, bolalar seni ustingdan kulishi mumkin. Keyin senda bu narsa ta'sirlanasan deganda, bu kishi aytgan ekanki, "Yo'q, men bu narsaga umuman e'tibor bermayman." Aytgan ekanlarki, Alloh subhanahu va taoloni rozichiligiga erisha olmay qolgan odamni qalbi sinadi. Bu kiyimni eskiligiga hech qachon insonni qalbi sinmaydi. Yoki ota-onasiga oq bo'lsa, o'sha odamni qalbi sinadi. Men sizni rozi qilishligim sababidan Alloh meni rozi qiladi, mana shu narsa bilan xursandman degan. Yosh bolani aytayotgan gapi. Yoki bundan ham ko'ra bizga hammamizga misol bo'lgan Ismoil alayhisalomni so'yishda Ibrohim alayhisalom, Ismoil alayhisalom endi otasiga ergashib yurayotgan yoshga yetgan paytda u kishini so'yishga buyurgan. Mana buni Alloh taolo Qur'onda bizga hikoya qilib beradi. Falamma balagha ma'ahu sa'ya قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى قال يا ابتي افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين. Otasiga ergashib yuradigan yoshga yetganda ota o'g'ilga aytdiki, "O'g'lim, men tushimda sizni suyayotganligimni ko'rdim." Ya'ni tushda payg'ambarlar ko'rganligi buyruq bu. Shuni fahmlagan bolani qarang, "Ey ota, Alloh sizga nimani buyurgan bo'lsa, shuni bajaring, men sabr qilaman" dedi. Men sabr qilaman, Allohning buyrug'ini bajaring degan. Yosh bolani gapirgan gapi bu. Mana bu narsalar, ya'ni bolani shunchalik tarbiyasi qanday tarbiya berilganligidan bu. Bola o'z-o'zidan bunday bo'lib qolmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi har qanday bola fitratda tug'iladi. Ya'ni sof bo'lib, toza bo'lib tug'iladi. Hatto o'sha Xitoyning karisti bolasi ham, Hindning bolasi ham fitratda tug'iladi. Lekin uni ota-onasi keyin uni yo yahudiy qiladi, yo nasoro qiladi, yo majusiy qiladi. Bo'lmasa aslida musulmon bo'lib to'g'ri tug'iladi. Ko'rgansizlarmi tuya tug'ilganda quloqi qirqilgan holatda tug'ilganligini? Yo'q, sizlar o'zlaring uni quloqini qirqasizlar. Quloqi qirqilgan holatda tug'ilmaydi. Bu tashbih bu, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'xshatib aytdilar. Xuddi tuya ro'parosa hamma joyi sog'lom tuya tug'ilgani kabi, insonni farzandi ham hamma tomondan sog'lom holatda, ya'ni bu fitrati sog'lom holatda dunyoga keladi. Ammo ota-onasi uni tarbiyasini buzadi. Umar ibn Abdulaziz rahimahulloh xilofatini boshida paytlarida u kishini oldilariga tabriklash uchun har xil arab nimalardan, mahallalardan, har joylardan odamlar kelgan ekan. Shunda u kishini majlislariga bir 11 yoshga yetmagan, 11 yosh atrofidagi bir bola kirgan. Shunda unga Umar aytgan ekanki, "Ey bola, sen bor orqaga chiqib turgin, sendan ko'ra kattaroq odam kirsin" degan. Sendan ko'ra kattaroq odam kirsin. Shunda u bola aytgan ekanki, "Amirul mu'minin, Alloh taolo sizga kuch-quvvat bersin.
odam ikkita kichkina narsasi bilan bo'ladi, tili va qalbi bilan bo'ladi. Agar Alloh taolo bandaga nutqlaydigan til bergan bo'lsa va fahmlaydigan qalb bergan bo'lsa, bu odam gapirishlikka haqli bo'ladi. Agarda ish ey amirul mu'minin yosh bilan bo'lganda edi, bu xilofatga sizdan ko'ra haqli odamlar bor edi degan. Ya'ni sizdan yosh katta odamlar bor, ular xalifa bo'lish kerak. Agar yosh katta odam bo'lsin, to'rga o'tsa yosh katta odam o'tsin, gapirsa yosh katta odam gapirsin deydigan bo'lsa, sizdan haqli odamlar bor edi degan. Umar mana bu bolani gapidan ajablangan ekan va bir she'r aytgan: Ta'allam falaysa al-mar'u yuladu aliman va laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Ya'ni ta'lim olgan odam olim bo'lib tug'ilmaydi. Haqiqatan ham olim bo'lib tug'ilmaydi. Umar Buxoriy rahimahulloh dunyoga kelganlarida chaqaloq bo'yatda nimani bilgan? Lekin u kishi dunyodan o'tib ko'mish paytida odamlar qancha ilmni ko'mgan tuproqqa? Qancha ilmni ko'mgani Buxoriy rahimahullohni sahihini o'qigan odam u kishini fahmini, u kishini ilmini biladi. Shu darajada Alloh subhanahu va taolo bir insonga fahm va ilm berar ekan. Lekin bu narsaga albatta inson loyiq bo'lish kerak unga. Ya'ni ilm olgan odam olim bo'lib tug'ilmaydi, ilm o'rgangan odam johil kabi emas. Odamlarning kattasi agar ilmi bo'lmasa, u kichik odam hisoblanadi. Ya'ni katta odam bo'lgan bilan unda ilm bo'lmasa, u kichik odam hisoblanadi agar majlislarga qatnashib qolsa. Ya'ni bu narsa gap yoshda emas, gap nima? Ilmda, o'sha ilm o'rganishlik bilan bo'ladi. Shu kichkina bolani, 11 yosh bolani gapirgan gapini qarang. Hisham ibn Abdul Malikni davrlarida, xilofat davrida bir odamlar u kishiga arab mahallalaridan bir toifa odamlar ocharchilikdan shikoyat qilib kelgan ekan. O'shanda shu odamlarning ichida bir yosh bolacha turganligini ko'rib, xalifa achchiq kelgan ekanda darvozabonga aytgan ekanki, yetgan yiqilgani meni oldimga kirgizaverasanmi, men yosh bolani kirgizib qo'yganingni qara degan. Ya'ni menga gapi bor odam kiritgan bo'lsa, bu nima kirib o'tiribdi yosh bola? Deganda haligi bola aytgan ekanki, Amirul mu'minin, bizga 3 yil qurg'oqchilik keldi degan. Birinchi yili bizni yog'imizni eritib ketdi degan. Ikkinchi yili go'shimizni quritdi degan. Uchinchi yili iligimizni to'kdi degan. Sizni oldingizdagi mollar agar Alloh uchun bo'layotgan bo'lsa, Alloh uchun bering bizga degan. Agar o'zingizniki bo'layotgan bo'lsa, bizga sadaqa qiling degan. Agar bizniki bo'layotgan bo'lsa, haqimizni bering degan. Uchta narsani aytgan. Alloh uchun bo'layotgan bo'lsa, Alloh uchun bizga bering degan. Allohni bandalariga tarqating. Agar bu bandalarniki bo'layotgan bo'lsa, ularni haqqini bering, haqqini. Agar sizniki bo'layotgan bo'lsa, sadaqa qiling, och qoldik degan. Hali yosh bolacha. Shunda bu xalifa qarab turib, bu bolani aqliga, bu gapiga hayron qolgan ekanda, odamlarga 100 dinor berdi turib, bunga 100 ming dirham bergan ekan bolani o'ziga. U alohida o'ziga 100 ming dirham berganda, u bola aytgan ekanki, "Yo, bunga menga bermang, o'sha odamlarga tarqatib bering buni ham" degan ekan. Nima seni hojating yo'qmi deganda, "Men omma bilan birga hojatim, alohida o'zimni hojatim yo'q" degan. Mana bu holatda ham yosh bolani gapirgan gapini qarang. Ya'ni bu jur'at, bunaqangi xijolat degan narsa mana shu yerda hozir qanday holatdaligini ko'ryapsiz. Biz farzandlarni mana shunday holatda tarbiyalashligimiz kerak. Fikrini eshiting, gaplashing. Bola bilan o'tirganda, ovqatlanganda, boshqa holatlarda bola bilan gaplashing, gapirsin u. Fikrini o'rganing, keyin to'g'rilang uni siz tajribalaringizdan ayting. Otani farzandga berayotgan ko'rsatmalari nihoyatda ahamiyat ketdi. U bir umr sizda aytgan gaplaringiz uni quloqida qolib ketadi. Vasiyatlar, nasihatlar uni quloqida qoladi. A unga qaramasa, bolani shunda tashlab qo'ysa, na ota, na ona, ishi telefon bo'lsa, kino bo'lsa, ko'chada yursa, bor deb yoki ko'chaga chiqarib yorsa o'ynagani. Tun kun mana shunaqa qilib umri o'taversa, keyin qarasangiz katta bola bo'ladi. Ertaga bir hozirgi kundagidek butun jamiyatda ko'rayotgan bolalar vujudga keladi. Biz hozir xijolat bilan hayoni farqini o'zi aytib bo'ldik. Keyingi nimami? Holat, ya'ni bolani nafsoniy buzilishligidagi sabablardan biri xavf, qo'rqish. Ya'ni bolada o'zi fitratan ba'zi bolalar qo'rqoq bo'lishi mumkin. Ba'zilar o'sha tarbiyadan qo'rqoqqa aylanib qoladi. Ba'zan bir otasi alkash bo'lsa, masalan, bir daranglatib, paqirni tepib, masalan, eshikni taranglatib kirib keladi. Onasini yoki bir do'pposlab ursa, bolani oldida
bolada qo'rquv paydo bo'lib turib nafsoniy kasal bo'lib qolishi mumkin, hatto majnun bo'lib qolishi ham mumkin bola. Ko'rganmiz mana shunaqa holatlar bo'lganligini. Bu qo'rquvdan kelib chiqayotgan narsa. Ba'zan bolani qo'rqitadi, masalan ona bolasini qo'rqitadi. Qara, ajina kelyapti hozir deydi masalan. Hozir o'lding hozir deydi, chiqarib otvoraman mana undan deydi. Ba'zilarini 4-etajdan pastga qo'lini ushlab turib, hozir tashlab yuboraman deganligini ko'rganmiz. U ha tarbiya beryapti. Aytganini qilmasa o'sha bolani olib 4-etajda pastga qo'lini hozir tashlab yuboraman. Rostakamiga qo'lidan chiqib ketsa o'ldi u bola. U yosh bola emas, u katta odam ham qo'rqadini ko'rsa. Bolasi saqov bo'lib qolibdi, gapira olmasdan. Ya'ni bu nima degan gap bu? O'zicha tarbiya beraman deb odam mana shu holatlargacha keladi. Har xil narsadan qo'rqiladi, qo'rqitadi. Masalan, yo meliza kelyapti deb qo'rqitadi, doktordan qo'rqitadi. Hoz doktor chaqirma, ukol qilib ketadi deydi masalan. Bolada qo'rquv paydo bo'ladi. Mana bu qo'rquv undagi nafsoniy o'sha tarbiyani buzilishlikni olib keladi. Keyin undan bir komil kelajakda bir komil jur'atlik, komil bir inson chiqmaydi bu boladan keyin. Yoshligidan o'shanaqangi bir qo'rqoq bo'lib katta bo'lsa. Yoki bo'lmasa bir sabablardan biri ona o'ta erkalatib yuboradi bolani. Bir xil nimalarni ko'rasiz, o'tda erka bo'ladi bolalari. Sindirsa ham, to'ksa ham, hamma narsani pashalab tashlayveradi ham, qo'y demaydi. Endi buni sabablari ko'p bo'lishi mumkin. Bola bir necha yildan keyin tug'ilgan bo'lsa, yoki bo'lmasa farzand ko'rmay, bir nechta qizdan keyin bir o'g'il ko'rgan bo'lsa, yoki bolasi turmay o'lib bitta bolasi qolgan bo'lsa masalan, har xil sabablar yoki o'ladigan bir kasal bo'lib qoladi-da bola bir Alloh shifo berib o'limdan qolgan bo'lsa, endi uni u yoqdan olgan, bu yoqqa qo'ygan bir erkalatib mana shu uni butun erkalatadi. O'zicha yaxshi qilyapman deb o'ylaydi. Ko'pincha ayollar shunga sababchi bo'ladi. Hech kimga tegintirgani ham qo'ymaydi, gapirtirgani ham qo'ymaydi. Kerak bo'lsa urushadi ham hamma bilan. Va emish uni bolasi uchun azizmish. Bu bir o'zi o'sha aqliy bir muvozanatda emas odam bu ishni qiladi. Xo'p, farzandga tarbiya berish kerak, to'g'ri. Farzandni avaylash kerak. Hammani ham bolasi o'zi uchun aziz. Lekin bu darajada, ya'ni tarbiyani buzilish darajasigacha erkalatavermaslik kerak bo'ladi. Erkiga qo'yib qo'yish ham o'zining hududi bor. Yana bir sabablardan biri bolani hech kimga qo'shmasligi. Mana bundan ham bolani qo'rqoq bo'lib qolishligi. Ba'zi bolalar qizga o'xshab qoladi. Uydan chiqmay o'sha uyda o'tiravergandan keyin ko'pincha biz avval aytganimizdek onani qattiq qo'lligi sababidan ham bola mana shunday holatga kelib qoladi. O'g'il bolalar xuddi qiz bolaga o'xshab qoladi. Ko'chaga chiqib birov bilan gaplasha olmaydi ham, bir haqini ham ola olmaydi. Bir qo'rqoq bola bo'lib qoladi. U odamdan kelajakda bir jamiyat uchun xizmat qiladigan bir jasoratli, yaxshi bir o'g'lon bo'lib chiqishligi kutilmaydi unaqa odamdan. Qo'rqoq bir odam bo'ladi, bunday aytganda bitta kalima bilan aytganda bu qo'rqoq odam bo'ladi. O'sha qo'rqoqligining sababi devorni ichida qamab o'tiravergandan bo'ladi. Hech joyga qo'ymaydi. Ha desa ishonmaydi, bolani hech joyga jo'natmaydi. Yoki bir na bir cho'milishga qo'yadi, na bir joyga qo'yadi, bir qo'liga pul berib bir do'kondan bir narsa olib ketib ham uni qilmaydi. Hech narsa qildirmaydi. Uyda o'tiraveradi u. Mana shu turishda katta bo'ladi bola. O'ziga ishonmaydigan bir odam paydo bo'ladi. Yoki bo'lmasa bir xayoliy har xil hikoyalar aytib berib qo'rqitishlik. Masalan, jin ajinalar haqida, masalan, bir xil bolalarda o'tirib turib, bir kattalari qo'rqitadi. Kechqurun unday bo'ldi, bunday bo'ldi, yoki ajinalar keladi, shaytonlar keladi, jinlar haqida gapiravergandan keyin bolalar xuddi bir o'sha jin kelgandek, ichiga jin kirgandek ba'zi holatlarda shunaqangi nafsoniy bir kasallar bo'lib qolishiga kutilinadi. U qo'rqoqlik, qo'rquv agar haddan oshib ketsa, nafsoniy kasallikka olib keladi bu narsa. Mana shu sabablar. Bundan boshqa omillar ham bor, ya'ni umumiy katta-katta sabablari shu. Endi bu narsani o'zini oldini olishlik uchun, ya'ni bolani boshdan bosh tarbiyalash, qo'rquvni ketkizishlik uchun birinchi tarbiya Allohga bo'lgan iymon. Allohdan qo'rqadigan qilib, zarar beruvchi, foyda beruvchi Alloh. Qo'rqma, Alloh taoloning xohlagani bo'ladi. Mana shu narsada uni bolani suyagi qotsin. Hali tirnog'i yumshoq bo'lgan paytdan boshlab bolaga Allohning kuch-qudratini eslatishlik kerak. Jin shaytonlar emas. Mana shu narsa qancha jin shayton haqida ko'p gapirilgan bolalarni qarasangiz, vasvas bo'lib qolgan bo'ladi. Nafsoniy qo'rqoq bo'lib qolgan bo'ladi. U odamdan kelajakda bir jamiyatga xizmat qiladigan bir zabardast bir o'g'lonlar chiqishligi umuman kutilmaydi unaqa odamdan.
Eng birinchi tarbiya shu Alloh subhanahu va taoloni eslatishlik, Alloh taoloni tanishtirishlik bilan bo'ladi. Keyin yana o'sha davolash yo'llaridan biri, qo'rqoqlikni ketkizishlik yo'llaridan biri, bolaga ozroq bo'lsa ham bir erkinlik berish kerak. Ya'ni erkinlik, tasarrufni berish kerak. Mas'uliyatni ko'tarishlikni o'rgatish kerak. Masalan, qo'liga pul bering, u borib nimadir sotib kelsa, mayli xato qiladi, to'g'rilang. Hatto ba'zi bolalar bor, masalan, otasi o'g'lini qo'liga mashinaning rolini ushlatmaydi. Katta bo'lib ketgan bola mashina haydash bilmaydi masalan. Nima uchun? Qo'rqqanligi uchun. Bir narsaga kirib ketmasin, urib ketmasin. Yoki mototsikl minmaydi, yo'l sapit minmaydi, mashinaga kirib ketasan, kamastaga kirib ketasan. Yo bir cho'milishga qo'ymaydi, to'g'rimi? Masalan, anhorga borib cho'milish, bu narsalarda xatar bor. Lekin o'ziga yarasha baribir bolani bir jur'atli bo'lishligiga olib keladiki, ozroq erkaga qo'yishlik ham bir jur'atli bo'lishlikka, o'sha xavfni ketishligiga olib keladi. O'ziga o'zi ishonmaydi bolalar keyin. Agar bolani o'ziga yarasha mas'uliyatda tarbiyalasangiz, masalan, mas'uliyatni uni bo'yniga mas'uliyat yuklab o'rgatish kerak. Mas'uliyat yoshligidan bir mas'uliyatli narsalarni topshiraversangiz, o'ziga yarasha albatta katta-katta mas'uliyat emas. O'ziga yarasha mas'uliyatli narsani bilsa, o'sha mas'uliyatni bajaryapti u, keyin yana kattaroq mas'uliyat, kattaroq majburiyat. Ana undan keyin bir jamiyatda bir foyda berayotgan odam bo'ladi. Hozir bolalar balog'at ketgan 20 kirgan bola uylantirib qo'ysa, ota-onasi uylantirib qo'yadi. Hech narsani bilmaydi. Bir mas'uliyat degan narsa yo'q. Bu xotin, men shu narsaga mas'uliyatim bor degan narsani bilmaydi. Hali u ota-onasi unga kiyim olib berish kerak, hamma narsani ota-onasi qilib berish kerak. Bu ham o'sha xuddiki yosh bolalarni ichiga bitta yosh bola qo'shib qo'ygandek bo'ladi, kelin olib bersa. Keyin oxiri kelin bilan urushib qolgan paytda bemalol ajralib ham ketaveradi. Ya'ni buni sababi o'sha mas'uliyatsizlik bo'ladi. Bolaga o'sha tasarrufni, o'sha erkinchilikni berish kerak. Yana bir sabablardan biri bolani qo'rqitmaslik kerak. Ya'ni qo'rqitishlik ham mana shu ya'ni qo'rquvni egallab, bolani egallab qolishlikka olib keladi. Masalan, har xil alvastalar bilan, jinlar bilan, shaytonlar bilan qo'rqitishlik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Al-mu'minul qawi khayrun va ahabbu ilallohi minal mu'minid da'if." Quvvatli mu'min Allohning huzurida yaxshiroq va sevimliroqdir zaif mu'mindan degan. Ya'ni bu quvvatli deganda iymoni quvvatli ham tushuniladi. Ya'ni va yana shu bilan birga kuchi quvvatda quvvatli mu'min ham tushuniladi. Chunki bu jamiyatga ko'p foyda keltiradi va o'zini iymonini saqlashga ham ko'p foyda beradi. Mana shu qo'rqoqlik sababli iymonidan kechib qo'yadi ba'zan. Katta bo'lgandan keyin dinidan kechib qo'yishi mumkin qo'rqoqlik sababidan. Oddiy masalan bir ko'chada ko'cha bolasi bo'lib, johil bo'lib katta bo'lgan, haliga to'dalarda yurgan bolalarni jasorati bilan uydan chiqmay yurgan bolani jasoratini qarang. Chaqirib turib, hozir ikki shoppa turaman desa, cho'ntagidagi hamma narsasini chiqarib beradi. Bir dog'lasa hamma narsaga tayyor bo'ladi. Nima uchun? Chunki tarbiya ko'rmagan, qo'rqoq bo'lib katta bo'lgan. Demak, o'sha narsani, o'sha qo'rqoqlikni yo'qotishlik. Birinchi o'rinda iymon bilan. Keyin o'zini holatiga, o'zini mas'uliyatni sezadigan qilib qo'yib qo'yish kerak o'zini holatiga. Bu degani tarbiyasi tashab qo'ydigan emas, buni to'g'ri tushunish kerak. Uchinchisi bolani qo'rqitmaslik kerak. Ya'ni unga o'ziga yarasha bir jasorat, balki aksincha unga bir jasoratli bo'layotgan hikoyalarda aytib berish kerak. Bizning tariximiz to'la bu narsa bilan. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotlari, sahobalarning hayotlari, sizlar tengidagi bolalar, sahobalarda nimalar qilmadi ular? Qanday holatlar bo'lgan? Masalan, Rustam bilan sahobalarni gaplashishligini voqeasini aytib bergandik, qanday holatlar bo'lganligini. Qanday katta sarkarda bilan gaplashganda, butun dunyoning imperatorini, sarkardasi Rustam bilan gaplashganda sahobalar navbat bilan borgan. Har bittasini borib o'zini tutishligini ko'rib turib, Rustam aytgan bo'ldi, bularga biz mag'lub bo'lamiz degan. Shu o'sha tarbiyani Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga berib qo'ygan. Ya'ni yoshlarga mana shunaqangi iymoniy quvvat beradigan tarbiyalarni berishlik kerak. Tariximizni eslash kerak. Bizning tariximizda qancha-qancha zabardast odamlar o'tgan. Biz hozirgi kundagi hali o'rgamchak pahlavonga o'xshagan xayoliy bir qahramonlarga muhtoj emas biz, alhamdulillah, g'arb odamlariga o'xshab. Ularda bir qahramoni bo'lmaganligi uchun xayoliy hozir nima bor? O'rgamchak odam. Uchib ketaveradi, yoqqa-yoqqa, hammaga yordam berib ketaveradi.
xayolati bolalarni xayolida o'sha o'rgamchak odamga o'xshash, uni keyin kiyimlarini sotyapti, o'shani qilishlari boshqa, o'shanga o'xshagan u kiyimlar kiyib yurganlarini deb ko'rasiz ko'chada bolalar, o'shanga o'xshashlikka harakat qilyapti. Bu xayolparastlik, bu narsa, bu tarbiya emas. Tarbiyani buzish, bu voqeidan tashqariga chiqarib qo'yish bolani. Lekin tarbiyada voqeiy bo'lib tarbiyalashlik, bu o'ziga yarasha katta ahamiyati bor. inshaalloh vaqtimiz tugab qoldi, hali yana buni davomi bor edi. inshaalloh kelasi darsda bu darsimizni davom ettiramiz. Alloh subhanahu va taolodan so'raymizki, Allohim darslarimizni davomli va barakotli qilsin, foydali qilsin. Alloh taolo farzandlarga tarbiya berishlikda o'zi tavfiq bersin, muvaffaq kishilardan qilsin, farzandlarimizni o'ziga ibodat qiladigan solih farzandlardan qilsin. Bizdan keyin Allohga ibodat qiladigan haqiqiy rabboniy yer yuzini obod qiladigan solih farzandlar qolsin. اللهم آمين. هذا ما أعلم، ربنا تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صل اللهم وبارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاة والسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.